Agar siz ham yuzingizdagi ajinlardan xalos bo'lmoqchi bo'lsangiz, aslo bu kosmetikadan foydalanib ko'rmang. Kuz va sovuq havolar kelishi bilan yuzlarimiz tez quruqshashni boshlaydi va sovuqdan yuzlarimizni ko'p tarang qilib yurganimiz sababli ajinlar tushishiga sababchi bo'ladi. Sovuq tushishi bilan shu aytgan muammolarimga duchor bo'lganimdan keyin man shu уходовый kosmetikani ishlashni boshladim. Birinchi bo'lib bizada mana shunaqa пенка умывалка bor. Yuzimizni har bitta kosmetikadan so'ng yoki shu ko'chadan kelganimizdan keyin обязательно uxlashdan oldin yuzimizni tozalab, чистка qilib olishimiz shart. Yuzimizni умывашка da yuvgandan so'ng обязательно tonik tartib tashlashimiz kerak. Va menga yoqqan eng ko'p va eng foydali joyi mana shu kremda bo'ldi. Mana shu кислородный ночной krem mani просто favoritim bo'lib qoldi. Bir oydan beri bu kremni ishlatayotgan bo'lsam, man bu kremdan 10 dan 10 bera olaman, смело. Va bu kremdan keyin обязательно ko'zimizni tagiga mana shunaqa для глаз krem ham surib olamiz. Aytib o'tganimdek, man bu yoqga mayda ajinlar tushadi. А bu krem bo'lsa bir oy ichida menga juda yaxshi результат ko'rsatdi. Har kuni ertalab, kechqurun глаз krem suraman. Именно mana shu ajinlarim yumshatib, bir xilda слой qilib qo'yishga yordam beryapti. 10 dan 10, o'rtoqlar. Kechki kremi bilan va ko'zga kremi menga juda ham yoqdi. Afsuski, ertalabki krem menga nimagadir ham yuzimga to'g'ri kelmadi. Lekin bu kremni opam ishlatyaptilar. Ularning yuzlariga прям супер-пупер tushdi. Sababi ularning yuzlari juda ham quruq va раздражение ga juda ham moyilligi katta. Men har doim o'zimda praktika qilib, keyin bo'lsa sizlar bilan bo'lishaman. Va ketidan SPF surib, уже тоналка surishni boshlaymiz. Lekin shu joyda mani тоналка m идеальный yotishi uchun man mana shu spreydan foydalanaman, девочки. Bu sprey тоналка ni surishdan oldin sepiladi, чтобы yuzingizni yana ham chuqurroq namlantirib berishi uchun и тоналка ni прям идеально yotqizib berishi uchun. Bunga man прям 100 dan 10 qo'yaman. Keyin bo'lsa mana shunaqa man тоналка ishlataman. Juda ham стойкий, 3-4 soatda bemalol turib beradigan. Buni har kunlikka sursangiz ham bo'ladi, lekin maslahatim, buni ko'pincha to'ychi yoki qanaqadir мероприятия laringiz bo'lganda sursangiz yaxshi. Man bu тоналка ga 10 dan 10 beraman. Va tezda mani уже ko'nglimdan joy olgan yana bitta narsa bor. Mana shu pudra, o'rtoqlar. Bu pudraga man вообще 100 dan 100 beraman. Bu pudra ko'pincha рассыпчатый pudraga ham o'xshaydi. Bemalol рассыпчатый pudra qilib ishlatsanglar ham bo'ladi. Va bonusiga xosligi sochlarim haqida ham уход ini aytib bermoqchiman. Video foydali bo'lgan bo'lsa, menga layk bosib, obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Soch haqida уход i profilimda ikkinchi qismida ko'rsangiz bo'ladi.